Eng katta daryolar qaysilari? Dunyodagi eng uzun daryo Nildir. Uning uzunligi 6670 km bo'lib, Sudan va Misr Afrika hududlaridan oqib o'tadi. Uzunligi bo'yicha 2-chi o'rinda Janubiy Amerikadagi Amazonka daryosi turadi. Uning uzunligi 6275 km. Amazonka eng sersuv daryodir. Uning irmoqlari, ya'ni Amazonkaga quyiladigan daryolar Braziliya, Boliviya, Peru, Kolumbiya, Ekvatordan oqib o'tadi. Osiyodagi eng katta daryo Yantzidir. U Xitoyda joylashgan. Uzunligi 5520 km. Shimoliy Amerikadagi Missuri va Mississippi daryolari ko'pincha bitta daryo deb hisoblanadi. Ularning jami uzunligi 8152 km. Ammo Missuri Mississippi'ni yarim yo'lda quvib yetadi. Ularning alohida uzunliklari Missuri 4400 km va Mississippi 3750 km'dir. Afrika qit'asidagi Nildan keyingi eng katta daryo Kongodir. Uning uzunligi 4200 km.